Toshkentda xotira va qadrlash kuniga bag'ishlangan rasmiy tadbirlar o'tkazildi. Prezident Vatan himoyasi yo'lida halok bo'lganlar xotirasiga hurmat bajo keltirdi. Jarima ballari 12 ga yetgan haydovchilarning soni keskin ko'paya boshladi. Yirik texnologik kompaniyalarning O'zbekistonda to'layotgan soliqlari miqdori oshdi. Farg'onada onasini o'ldirgan erkak 18 yilga qamaldi. Kun davomida kun yoritgan muhim mahalliy xabarlar tafsiloti bilan tanishtiramiz. Assalomu alaykum. Shavkat Mirziyoyev 8-may kuni Toshkentdagi G'alaba bog'iga tashrif buyurib, xotira va qadrlash kuni munosabati bilan tashkil etilgan marosimda ishtirok etdi. Davlat rahbari an'anaga muvofiq matonat madhiyasi yodgorligi poyiga gulchambar qo'ydi. Tadbirda O'zbekiston qurolli kuchlari, davlat va jamoat tashkilotlari vakillari, mahalla faollari va keksalar ham ishtirok etdi. Shavkat Mirziyoyev millat fidoyilari xiyobonida ham bo'lib, mustaqillik yillarida mamlakat himoyasi yo'lida halok bo'lgan harbiy xizmatchilar va huquq-tartibot idoralari xodimlarining xotirasiga hurmat bajo keltirdi. Shundan so'ng Qurolli Kuchlar bosh harbiy klinik gospitaliga borib, Ikkinchi jahon urushi qatnashchilari holidan xabar oldi. Navbatdagi xabar bilan tanishing. 8-may holatiga ko'ra jarima ballari 12 ga tenglashgan haydovchilarning soni 49 nafarga yetdi. Eng ko'p holat Toshkent shahrida kuzatilgan 29 nafar. Keyingi o'rinlarni 8 ta holat bilan Farg'ona va 3 ta holat bilan Buxoro viloyati egallagan. Shuningdek, Toshkent va Andijon viloyatlarida 2 tadan, Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda Samarqand, Namangan, Surxondaryo, Xorazm viloyatlarida 1 tadan holat qayd etilgan. Faqat 4 ta hudud Navoiy, Qashqadaryo, Jizzax va Sirdaryo viloyatlarida hozircha jarima ballari 12 ga yetgan haydovchi yo'q. Eslatib o'tamiz, Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 34.1-moddasiga muvofiq 1 yil ichida jarima ballari 12 ga yetgan haydovchilar kamida 6 oy muddatga transport vositalarini boshqarish huquqidan mahrum etiladi. O'zbekistonda elektron xizmatlar ko'rsatuvchi 89 ta xorijiy kompaniya 2026-yil 1-choragida 65,7 milliard so'm soliq to'ladi. Soliq qo'mitasi ma'lumotlariga ko'ra, bu 2025-yilga nisbatan 81% ga ko'p degani. Xizmatlar qiymati ham oshdi. 2025-yilning 3 oyida bu 306,6 milliard so'mni tashkil etgan bo'lsa, 2026-yilning shu davrida 552 milliard so'mni tashkil etdi. Apple kompaniyasi eng ko'p soliq to'lagan kompaniya hisoblanadi. 16,1 milliard so'm. Keyingi o'rinda Google 14,9 milliard so'm, Meta 13,9 milliard so'm. Navbatdagi xabar bilan tanishtiramiz. Farg'ona viloyati Dang'ara tumanida onasini shafqatsizlik bilan o'ldirgan 29 yoshli erkakka sud hukmi o'qildi. Qayd etilishicha, hodisa sodir bo'lgan kuni ona va o'g'il o'rtasida pul sabab janjal kelib chiqqan. Tortishuv vaqtida ayblanuvchi qo'ldagi bolta bilan onasining boshiga bir necha bor urib, og'ir tan jarohati yetkazgan. Ta'kidlanishicha, shundan keyin erkak ayolning bosh qismini tanasidan uzib olgan. So'ng jasadning tanasini tomorqaning bir chetiga, boshini esa hojatxona orqasiga ko'mgan. Erkak hodisa joyidan qochib ketgan. Dang'ara tuman sudi hukmiga ko'ra, yigit Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi J bandi bilan aybdor deb topilib, 18 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilindi. Kunuz yoritgan mahalliy yangiliklar tafsilotlanishlaridan iborat edi. Yana qayta ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Salomat bo'ling.